Assalomu alaykum hammaga. Yana ochirdik. Keyingi partiyamiz. Mana 30 ta qo'ydik, 14 ta ochibdi. Takan jo'jalar. Bularni ham katta bo'lishini kuzatamiz, mana. Bu katta partiyamiz mana. Bularni ochirganda olib, bularni qo'yib yeganmiz. 20 kunlik holati. Bularni start boshladik berishdi birinchi kundan.